Go'zal zamon maskanim mening, mehmon bo'ling do'stlarim qani, mehmon bo'ling do'stlarim qani. Zomin sanatoriyalarga bir kelib keting, faqat karantindan keyin bir kelib keting, faqat karantindan keyin bir kelib keting. Taomlari ta'mli, dardlarga darmon, yemagan kishi qiladi armon. Zomin sanatoriyalarda o'tirgan zamon, qo'shiq uchun keling biz tamom, qo'shiq uchun keling biz tamom. Bulbul bo'lib kuylay sizlar uchun, aka uka singil go'zal qiz uchun. Zominimizga bir kelib keting, sanatoriyamizga.